Eğer beni kursunda okuyduğum bu siz bir ayda 2000 euro pul kalmaz. Anak bulamam, buna kanarsanız siz her gün 100 martelab TikTok'ta, Instagram'da korup var yapsın. Lekin, min afsusla olsun ki, buna kadar adamların kursunu satı oganizden ki, daha birinci kadem neyel koyu olmuyorsunuz. Yani, kursda Urgenasiz da, vroji informatsiyada bor, lekin shu darajada rasprosin, nima qilishni bilmaysiz. Kurs sotib olgansiz, obratni qaytara olmaysiz, ko'proq buni Rossiyadan turib yoki yana boshqa davlatlardan turib sizga kursini sotadi, ba'zida obratni sifatsiz ham yo'q. Da, odamlarga informatsiya kerak, ya'ni bilim olish kerak, lekin to'g'ri kelgan odamdan yoki to'g'ri kelgan kursni sotib olib o'qib o'rganishni tavsiya qilmaymiz hech kimga. Hozirgi kunda aktualni bo'lib turgan Valbers haqida gaplashamiz. Atrofga qarasangiz, odamlar 1 oy, 2 oy kursda o'qiganda videoga chiqib aytibdi, "Mana men 2 oy ichida 3 million abonentga, 4 million, 10 million abonentga chiqdim" deb aytibdi. Tushunishingiz uchun aytaman, Valbersda agar siz 10 million prodaja qiladigan bo'lsangiz, undan eng kamida umuman bo'lmadi deganda 400 ming, 500 ming toza foyda qilasiz hamma rasxodlaringizdan tashqari. Odamlarga bu narsa qiziq. Valbersda saytiga kiradida ba'zi tovarlar bor. 1000 rubl, 1.5 rubldan sotilayotgan tovar, optim narxini siz bozorlarda ko'radigan bo'lsangiz yoki boshqa optim Xitoy saytlarida ko'radigan bo'lsangiz, u 150 rubl, 200 rubl, 300 rublgacha bo'lishi mumkin. Bu degani o'rtada agar tashi 1000 rubldan sotilsa, 200 rublik narsa marja 800 rubl, ya'ni 1000 ta sotsa 800 ming toza foyda qilyapti degani. Bu odamni miyasini shoshiltirib qo'yadi-da, shu qilib savdo qilib, shunaqa foyda qilsa bo'ladi ekan degan narsa odam qiziqib ketadi. Lekin sizlarga yomon xabarim bor, aslida bunaqa emas. Sizlar o'ylagandek, optim narxiga 200 rublga oldingiz, 50 rubl rasxodlaringiz ketdi, Valbersga chiqardingiz, 250 rubl rasxodingiz, 1000 rubldan sota olasiz uni va 750 rubldan foyda qilasiz deb agar kimdir sizga aytayotgan bo'lsa, bu yolg'on xabar. Daje o'zi unit ekonomikani to'g'ri hisoblashni bilmaydi degani. Unit ekonomika degan narsa bor, har bitta tovar uni kelishi, unga ketilgan vaqt, kutishga daje ketgan vaqtingiz, tovar upakovka bo'lishi, upakovkadan keyin siz uni taksidami yoki gruzovoy mashinadami qanaqadir holatda siz uni olib borasiz, mayda rasxod qilib, ba'zida tovarni o'zidan rasxodingiz ko'payib ketishi mumkin. Bu narsani agar siz to'g'ri hisoblab turib, to'g'ri ustiga natsenka qo'ymaydigan bo'lsangiz va u natsenka to'chni qancha summaligini bilib, shunga qarab keyingi oboratlaringizni bitta tovarni tanlab turib, uni sotsangiz, u bir oy vaqt ketsa buningizni sotilishiga va siz bir oyda ichida uni общий количествосini 30 ming rubl foyda qiladigan bo'lsangiz, lutsha bu tovarni umuman savdoga chiqarmaslik kerak. Bu tovar uchun mehnat ham qilmasligi kerak. Tovarni sotib olib, keyin hisob-kitobini chiqarib, shuncha narx qo'yaman emasdi. Avval Valbers o'zida qanaqa tovarlar zo'r sotilyapti, hozirgi kunda nima spresso bor, aynan qaysi tovarni sotib olsam, ko'proq marja qo'yib turib, ko'proq sotishim mumkin. Bu tovar sezonli emasmi? Daje sezonli bo'lsa, men ulguramanmi sotishga? Mana shu narsalarni hammasini analiz qilib, keyin faqat savdoga chiqarishingiz kerak bo'ladi. Hozir men sizga har bitta tovaringiz uchun qanaqa rasxodlar ketadi, nima rasxodlar bor, qancha summa siz общий вложение qilasiz bu tovaringiz savdoga chiqquncha va shu количество tovaringiz bilan qancha foyda qilishingiz mumkin. Shu narsalarni bugun sizga to'liqligicha ko'rsatib tushuntirib beraman. Videoyimiz befoyda bo'lib qolmasligi uchun men sizlarga hammasini praktikada po faktu ko'rsatib, hisob-kitob qilib chiqarib beraman. Uning uchun sizlar bilan общий bitta tovar tanlaymizda va uni savdoga yetib borib, sotilgandan keyin qancha vaqtda biz qancha foyda qilishimizni hisoblab chiqamiz. Xo'p. Valbersdan biz qaysi tovarni primerni ko'rishlik uchun analiz qilishlik uchun tanlab olamiz. Xo'p. Zaryadniklar 327 rubl, bu original zaryadnik emas, buni to'g'ri chiqara olmaymiz. Trikoli, trikolini tushunmayman. Xo'p, biz o'zimiz rosa ko'p shug'ullanadigan futbolkadan ko'raylik. Ko'ringlar, futbolka 832 rubl. Xo'p, 832 rubl narxini cenovoy diapazon. Eng arzoni 629 rubldan sotilgan ekan bu. Opsiyasini ko'ramiz. Plotnosti necha ekan? Plotnosti rosa bo'lsa 180 yoki 170 grammajli bo'lishligi mumkin. Strana производства Rossiya ekan. Biz ko'proq O'zbekistondan olamiz. O'zbekiston производства. Xullas O'zbekistondagi narxi bilan buni hisoblaymiz.
ekan, O'zbekistondagilar bundan ancha kachisiniroq oversize stilda ekan bu. Xo'p, biz qaraylar 832 rubl. Google tabletsada kalkulyator tsendi, mana o'zimizda tabletsamiz bor, polni berdi, tabletsa yasab qo'yganmiz. Bu yerga biz tovarni yozamiz. Bulk oversize. Narxi 832 rubl. 832 rubldan bu sotilyapti. Xo'p, O'zbekistonda bunaqa futbolkalar, oversize futbolkalar, agar plotnosti 170-180 bo'ladigan bo'lsa, maksimalni 180, 190 yoki 2 dollargacha bo'ladi. Yana bitta sizlarga bilib qo'yishingiz uchun aytaman, juda ko'p O'zbekistondagi proizvoditellar Moskvani o'zida sklad ochib, u yerga tovarini oborib qo'yapti-da, Moskvani o'zidan shu narxga sotyapti. Siz O'zbekistondan agar bu futbolkani oladigan bo'lsangiz, o'rtacha 190-200 rubldan olishingiz mumkin. Moskvani o'zidan oladigan bo'lsangiz, 205-210 rublgacha olasiz. Получается, sizga O'zbekistonga kelib olganingizdan, Moskvani o'zidan olganingizdan yaxshi bo'ladi, chunki juda ko'p proizvoditellar hozir masshtabni Valbers orqali butun SNG davlatlariga o'zining tovarini sotishligi zainteresovani bo'lgan. Moskvadan joy olib, Moskvaga butun tovarlarini olib, Sadovod, Lyublinoni, Lyublino bozorlariga yaqin joylarga joylab, juda katta skladlar ochishyapti. O'zbekistonga kelganda u yerdan olganingiz ancha vaqtni bo'ladi. Skladda o'zidan, bozorda o'zidan topasiz tovarni, kimdan olyapti surishtirasiz, avtobek tarqatayotgan odamga uchraysiz va u orqali proizvoditellarga chiqsangiz bo'ladi. Xullas 832 rubl sotilyapti. Biz o'rtacha 210 rubl hisoblaymiz, chunki biz o'zimiz dollar ko'tarilishidan oldin bu futbolkalarni 180-190 rublgacha olib yurganmiz. 210 rubl hisoblaylik. Protsent vukupi. Protsent vukupi bu shunaqa narsaki, tovarga zakaz tushgandan keyin Valbers tovarni jo'natadi klientga. 2 xil, 3 xil tovaringizni zakaz qiladi-da, bittasini olib qoladi yoki ikkitasini olib qoladi. Получается, agar zakaz tushsa 10 tovaringizga, undan bitta yoki ikkita otkaz bo'lishligi mumkin. Bu otkaz bo'lgan tovarni ham logistikasiga обратно siz to'lashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun protsent vukupi ham hisoblanadi, ya'ni 70%. 10 tovaringizdan 7-tasini sotib oladi degani. Bilasizmi, Valbers xraneniyaga pul oladi va logistikaga pul oladi. Valbersda tovarga zakaz tushdi, tovaringiz turgan skladga yaqin joylarga bo'lsa, 40, 45, 47 rubldan minimalni dostavkaga pul oladi. Maksimalni bo'lganda 120 rublgacha logistikaga olishlik mumkin. Masalan, Moskvada turgan tovarga O'zbekistondan agar zakaz tushadigan bo'lsa, eng kamida 100-120 rubl dostavkaga sizdan pul oladi, logistikaga. Shuning uchun biz bu yerda o'rtacha 70-80 rubl qo'yamiz. Xo'p. Dostavka shunda sizga 70% vukupda, ya'ni 10 ta dostavkadan faqat 7 tasini sotib olganda, tovaringizning logistikasi 80 rubl emas, 135 rubldan tushyapti. Tushunyapsiz, o'sha bu yerda qarang, sразу sizga hisoblab chiqarib beryapti, necha pul siz logistikaga pul ishlatasiz har bitta tovar uchun. Chunki 100 ga 100 hamma zakaz qilingan tovarlarni sotib olavermaydi-da odamlar. Ba'zida konkurentlar ham zakaz qiladi, obratni qaytarib jo'natadi, ba'zida odamlar sotib oladi va bu kelgandan keyin kiyib ko'rdi, yoqmadi. Yelkasi to'g'ri kelmay qoldi yoki yoqasi sal to'g'ri kelmadi, yoqmadi. Brakdan tashqari, bu yerda hali brak haqida gap ketmayapti. Nima deydi? PVZdan olib ketmadi tovaringizni. Da klientga bu uchun 100 rubl, 150 rubl shtraf solinadi, lekin bu 150 rublni sizga to'lab bermaydi Valbers. Sizni yana obratdan qaytarib skladga olib kelib qo'yadi. Xo'p, nalog. Shu nalogga keldik, ko'ryapsizlar mana. Qaranglar. Sena zakupani siz yozasiz, sena prodajini siz yozasiz, protsent vukupa. Protsent vukupani ham siz o'zingiz yozishingiz kerak. Bu o'zingizdan o'zingiz o'ylab topib emas, Valbers o'zi sizga statistikani ko'rsatib beradi. Bu kartochka tovari degan joyda protsent vukupani ko'rsatib turadi. Xo'p, bu yerda mana bu stoimost dostavkiga tegmaysiz. Sababi bu yerda formula ishlaydi, mana ko'rib turganingizdek. Bu yerda formula ishlaydi, siz formulalarni o'zgartirmaysiz. Nalog Qirg'izistonda
2-4% nalog hisoblanadi. O'zi asli 2%, lekin bank qanaqadir mayda-chuyda rasxodlarni qo'shib tashlaydi, bunga bo'ladi, bunaqa deydi-da, 4% qisqasi sizdan pul oladi. O'zbekistonda ham shunaqa. 2-4%. Rossiyani o'zida 7% nalog oladi. Siz bu yerga o'zingiz qaysi davlatdan akkaunt ochganingizga qarab, Qirg'iziston yoki Qozog'iston yoki Rossiyadan yoki O'zbekistondan deganiga qarab buni o'zgartira olasiz. 4 yoki 7 qilaveraylik. Qaraylar, уже сразу mana bu yerda hisoblab berdi. Buni ham siz o'zgartirmaysiz. Nalog od prodaji 58 rubl уже sizdan nalog oladi. Siz agar 882 rublga sotadigan bo'lsangiz, tovaringizni sizdan 58 rubl nalog oladi. Komissiya val bersa. Xo'p, agar siz FBS tizimida ishlaydigan bo'lsangiz, Valbers sizdan 20 orientirovchini 25% kecha pul oladi. Agar FBO tizimida ishlaydigan bo'lsangiz, 20% dan 30% kecha Valbers komissiyasi. Shuning uchun biz o'rtacha 25% hisoblayapmiz, lekin futbolkalarniki 25%. Bu degani siz agar 832 rubldan sotadigan bo'lsangiz, sizdan 208 rubl komissiya oladi Valbers. 25% bo'lganda 208 rubl komissiya oladi. Valbersga siz tovarni o'zingizdan o'z jo'nata olmaysiz. Albatta, upakovka qilishingiz kerak bo'ladi va shtrixkodlar yopishtirasiz. Har bitta qadam, har bitta qilinayotgan ish bu rasxod. Siz shu rasxodlarni hammasini hisoblashingiz kerak. Bu yerda faqat upakovka deb turib biz razdel qo'yganmiz. Shu upakovkaga nech puldan pul ketishini hamma yo'lingizni hisoblab turib chiqarishingiz kerak. Masalan, siz Qirg'izistondan oldingiz, Qorasuvga bordingiz, Qorasuvga borishingiz deylik, yo'l kirasizga 100 rubldan 200 rubl pul ketdi. 200 rubl уже sizni rasxodingizga qo'shildi. Plus tovaringizni aravaga soldingiz, agacha olib chiqdingiz, taksigacha bunga yana alohida 200 rubl, 300 rubl pul berdingiz. 200 rubl. Siz taksiga uyga olib kelishlik uchun yana 100-150 rubl eng kamida rasxod qildingiz, deylik 150 rubl. 150 rubl rasxod qildingiz uygacha olib kelish uchun. Endi paket sotib olyapsiz, har bitta tovaringizni zip paketga solib chiqishingiz kerak bo'ladi. Zip paketlarni o'rtacha narxi 10, 12, 10, 15, 18, 20 rublgacha zip paketni bittasini narxi agar tovaringizni katta kichikligiga, razmeriga qarab turib. Siz bu yerda 100 ta tovarga biz zip paket sotib oladigan bo'lsak 1200 rubl. 1200 rubl bizning zip paketlarimizga ketdi, plus shtrixkod. Har bitta shtrixkodni o'rtacha narxi 1-1.5 rublga sizga to'g'ri kelishligi mumkin. Yo bo'lmasam, ikkitasi 1 rubl. Agar 100 ta tovarimiz bo'ladigan bo'lsa, har biriga 2 tadan urib chiqamiz. Bitta tovarga 1 rubldan ketdi deydigan bo'lsa, agar deylik 100 rubl, ya'ni tovarimizga xo'p, minadi. 100 ta tovarimizni biz deylik 2 ta korobkaga solamiz. Korobkaning o'rtacha narxi 30-50 rubl bo'ladigan bo'lsa, 100 rubl ya'ni 2 ta korobkamizga pul ketyapti. Endi Qirg'izistondagi skladga beradigan bo'lsangiz, taksiga deylik 200-300 rubl uyingizdan olib borib berishiga yoki 150-200 rubl uyingizdan Valbers skladiga olib borib berishga hisoblaysiz. Agar siz bu yerdan kargoga solib, Moskvadagi skladga berib yuboradigan bo'lsangiz, unda bitta korobkangiz o'rtacha 1.5-2000 rubldan minishligi mumkin. 1.5-2000 rubl bo'lsa, bu уже yana sizga дополнительный qo'shimcha rasxod bo'ladi. Biz o'zimizdagi Valbersni O'shdagi skladiga agar beradigan bo'lsak deb hisoblaylik, o'rtacha 200 rubl siz skladgacha yana taksida olib borib beryapsiz. Общий товарizga ketkizgan rasxodingiz 2150 rubl rasxod bo'ldi. Endi buni biz bo'lib tashlaymiz. 2150 bo'lamiz 100 ga. Har bitta tovaringizga 21.5 rubldan rasxod tushyapti. Bu yerga mana upakovkaga biz 22 rubl xraneniyaga. Valbersda xraneniyasi hamma skladlarda har xil, shuning uchun qaysi skladga jo'natishingizga qarab turib siz xraneniyani hisoblashingiz kerak bo'ladi. O'rtacha litriga 0.16 sentdan уже 35-40 sentgacha, даже 54 sentli skladlar ham bor. Biz buni bu yerga o'rtacha 30 uramiz. Xo'p, ko'rdinglar-a? 30 kuniga 9 rubl получается хранениеге pul olyapti. Bitta tovaringiz uchun 100 ta tovaringiz bo'ladigan bo'lsa, 900 rubl, orientirovchini 900 ming rubl pul oladi degan.
Xo'p, tovarlaringizni brak bo'lganini sizga обратно yana PVZga jo'natadi. Bu uchun ham siz yana logistika to'laysiz. Tovarlaringiz ichida qancha foiz brak chiqishligi mumkin? Masalan, 100 ta tovaringizdan bitta yoki ikkita brak chiqishi mumkin deydigan bo'lsangiz, unda 1 yoki 2% deb turib hisoblashingiz kerak. O'rtacha biz 2% ni olamiz. Xo'p, har bitta brak tovaringiz uchun yana 4 rubl 20 sent siz rasxod qilyapsiz degani. Сразу chiqarib berdi bu yerda. Va mana eng oxirida итоговый прибыль. Ko'ryapsiz, mana oxirgi sizning прибылыңыз 185 rubl. 210 rublga siz tovarni sotib olyapsiz, 832 rubldan sotyapsiz. Hamma rasxodlaringizni hisoblaganda siz 185 rubldan foyda qilyapsiz. Как вам такое, Илон Маск дейді? 200 рублге футболке сатып алып, 600 рубльден сатып, мен ортада 400 рубль пайда қылыппын дегенге бұл видеоны жөнелтпей. 600 рубльді хисаптап көрелік. 200 рубльден алып, 600 рубльден сатыпты. Мен 2 барабар нарық қойыппын деп. Сіз 27 рубль пайда қылыпсыз. Хулас, Валберсте ҳам ўзига яраша машмашалари бор, лекин агар тўғри ҳисоб-китоб қилиб, тўғри стратегия қилиб ва нолдан бошлаб ҳар битта ишни тўғри қилиб кетишлиги учун сиз албатта ўқиб ўрганишингиз керак. Ўқиб ўрганиб, кейингини фақат Валберсга киришингиз керак. Видеони охиргача кўрганингиз учун сизга раҳмат, фойдали бўлган бўлса, жуда ҳам хурсандман. Агар қанақадир саволларингиз бўлса ёки нимандир тушунмай қолган бўлсангиз, Telegram номер қолдырамыз, yozing, so'rang, menejerlar sizga javob berib tushuntirib beradi. Biz 2023-yilda boshidan Valversa savdo qilishni boshladik. 3-4 oy ichida o'sha obrotimiz haftasiga 500,000dan oshdi va bu narsa uchun biz ancha harakat qildik. Undan tashqari, shunaqa xatoliklardan o'tib, biz bu narsani o'rgandik va hozirgi paytda Valversa haqida o'zimiz bilgan narsani 300dan oshiq odamga o'rgatib ko'rsatib keldik. Xullas, agar siz Valversa noldan boshlab savdogacha bo'lgan protsesslarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, kursga yozilib, o'qib o'rgansangiz bo'ladi. Bizda unikal tarafi, siz o'zingizga udobna bo'lgan joydan, o'zingizga udobna bo'lgan vaqtda kursni o'rganishingiz mumkin. Ya'ni ishdan oldin bo'ladimi, keyin kechasi, kunduzi yoki ikkita darsni bitta kunda o'zida ko'rib o'rganaman deysizmi? Bularning hammasi sizga qulay bo'lishligi uchun onlayn formatda, video darsli formatida tayyorlangan. Undan tashqari sizga alohida menejer beriladi. Siz videolarni ko'rib, qanaqadir savol tug'ilsa yoki savdoni boshlaganingizda qanaqadir savollar tug'iladigan bo'lsa, menejerga yozib, bemalol bilmagan narsalaringizni so'rab o'rganishingiz mumkin. Bu narsaning hammasi kursda imkoniyat qilingan. Kursimizning narxi boshqanikidagi 30 ming, 40 ming, 50 ming rubl emas. Undan tashqari biz grafiklarni ham udobna qilamiz. Uzoqroq vaqtda siz kursni o'rganib, qayta-qayta ko'rib, praktikada qilib savdo boshlashingiz mumkin. Rahmat, agar videoyimiz foydali bo'lgan bo'lsa, o'zingiz fikringizni yozib qoldirsangiz bo'ladi yoki chiroyli video story solib, Sohibjon deb atmetka qilib Instagramingizga qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Bu narsa bizning mehnatimizni qaysidir ma'noda qo'llanishi deb bilamiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Savdo aylana versam.